assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar har kunlik masala darslarimizdan birinchi masalaning yechimi begzodning bir kun davomida iste'mol qilgan oziqasida oqsil va yog'ning massasi teng uglevod massasi esa oqsil massasidan 400 yuz grammga ko'p umumiy 700 yuz gramm iste'mol qilingan Oziqadan hosil bo'lgan energiyaning qancha kilokaloriyasi tushlikda ajralgan yuqori foizga binoan hisoblang demak masala shartida aytilmoqdaki begzodning bir kun davomida iste'mol qilgan oziqasi umumiy yetti yuz grammni tashkil qilgan mana shu ozuqa tarkibida oqsil va yog'ning massasi teng demak biz begzodning qancha oqsil iste'mol qilganligini bilmaymiz va qancha yog' ya'ni lipid iste'mol qilganligini ham bilmaymiz lekin ularning massalari bir biriga teng bo'lgan masalan oqsilning massasini k gramm deb qabul qilsak yog'ni massasi ham x gram bo'ladi chunki ular massa shartda aytilmoqda massalari teng deyilmoqda endi uglevodning massasi esa mana shu oqsilning massasidan to'rt yuz grammga ko'p ekan demak oqsilning massasi bizda x gram edi mana shunga to'rt yuzni qo'shsak shunda uglevodni massasi hosil bo'ladi chunki uglevod oqsilga qaraganda to'rt yuz grammga ko'p bu uglevodning massasi mana shu yerda umumiy oziqaning massasi yetti yuz grammni tashkil qiladi demak umumiy xlarning soni uch x bo'ldi plyus to'rt yuz teng yetti yuz bizda mana shunday tenglama hosil bo'ldi endi tenglamani ishlash uchun noma'lum va ma'lumlarni bir tomonga o'tkazishimiz kerak demak to'rt yuzni tenglamani chap tomonidan o'ng tomoniga o'tkazamiz yetti yuz minus to'rt yuz bo'ladi chunki tenglamani bu tomonida to'rt yuz musbat ishora bilan turibdi musbat ishora tenglamani chap tomondan o'ng tomonga o'tganda manfiy ishora bilan o'tadi va tenglamamiz quyidagi ko'rinishga keladi uch <imitérilis> x teng uch yuz demak ni topish uchun esa biz uch yuzni uchga bo'lamiz x ning qiymati yuz bo'ladi demak bu yerda ozuqa tarkibidagi oqsilning massasini biz x deb belgilagan edik yuz gramm chiqdi yog'ning massasi ham x, -x deb belgilagan edik bu ham yuz gramm chiqdi uglevodnin massasi esa mana shu oqsil massasidan ya'ni yuzdan to'rt yuz grammga ko'p bo'lsa besh yuz gramm bo'ladi biz mahsulotlarning qancha ekanligini topib oldik endi esa ularning energiyasini hisoblashimiz kerak bo'ladi bu yerda oqsildan va uglevoddan bir xil energiya hosil bo'ladi ya'ni 1 gram xam, 1 gram xam, bir gramm oqsildan ham bir gramm uglevoddan ham to'rt butun bir kiloalori energiya hosil bo'ladi shuning uchun oqsil va uglevodni massasini qo'shib to'rt butun birga ko'paytiradigan bo'lsak bu osil va uglevodlar ajralgan energiya kelib chiqadi va bu energiya qiymati ikki ming to'rt yuz oltmish kilokaloriya bo'ladi endi yog' yuz gramm yog' iste'mol qilingan 1 Şunda, mxtarı, bir gramm yog' parchalanganda to'qqiz butun o'nda uch kilokaloriya energiya hosil bo'ladi yuz gramm yog'dan esa to'qqiz yuz o'ttiz kilokaloriya energiya hosil bo'ladi shunda umumiy energiya miqdori bir kunlik oziqada uch ming 390 yuz to'qson tashkil qiladi endi masala shartida aytilmoqdaki bekzodning yuqori tushlikdan ajralgan energiyani toping deyilmoqda 3390 bu umumiy 100% energiya ya'ni bir kun davomida iste'mol qilingan oziqaning energiyasi bizda tushlikdan ajraladigan energiya miqdori 35 va 40 foizlarni tashkil qiladi bu yerda 35 besh foiz hisoblanadi qirq esa yuqori foiz hisoblanadi bizda masala shartida aytilmoqda yuqori foizga binoan toping deyilmoqda demak umumiy ovqatning energiyasi uch ming uch yuz to'qson kilokaloriya bo'lsa biz tushlikning energiyasini topishimiz kerak ya'ni tushlik qirq foizni tashkil qiladi mana shu proporsiya ishlaydigan bo'lsak bizda javob bir ming uch yuz ellik olti chiqadi demak to'g'ri javob b variant bo'ladi ikkinchi masala begzodning ertalabki nonushtasidan ajralgan ya'ni hosil bo'lgan energiya uch ming bir yuz uch kilojani tashkil qiladi begzodning nonushtasida oqsil va uglevod oqsil va yog'ning miqdori teng uglevod esa ulardan yigirma gramga kam ya'ni ularning yig'indisi uglevoddan yigirma grammga kam nonushtadagi yog'dan hosil bo'lgan jami energiya miqdorini kilokaloriyada aniqlang deyilmoqda demak bizda bu yerda ham xuddi yuqoridagi masalamiz singari qancha mahsulot ya'ni necha gramm oqsil necha gramm yog' va necha gramm uglevod iste'mol qilinganligi bizga noma'lum biz o'shaning uchun ularni ma'lum bir qiymatlar bilan belgilab olishimiz kerak bo'ladi masalan ertalabki nonushtadagi biz oqsilni miqdorini x gramm deb qabul qilsak yog'ni miqdori esa unga teng deb aytilmoqda mana masala shartida aytilyaptiki oqsil va yog' miqdori teng demak yog' ham x gram bo'ladi uglevod esa ularning yig'indisidan ya'ni oqsil va yog'ning yig'indisi 2 x bo'ladi ulardan 20 gram ko'proq mana ularning yig'indisi ya'ni oqsil va yog'ning yig'indisi massasi uglevoddan yigirma grammga kamroq demak 2 x bu oqsil va yog'ning massasi mana shu massa uglevod ning massasi yigirma grammga kam degani uchun uglevodniki ulardan yigirma grammga demak ko'p bo'ladi uglevod massasi ikki x plyus yigirma grammni tashkil qiladi ya'ni uglevod ulardan ko'ra ko'proq shuning uchun yigirma grammni qo'shamiz bu hozir ularning massasi bo'ldi biz endi bu qiymatlarni energiyaga aylantirishimiz kerak bo'ladi chunki bizda uch ming Üçün, üçün, bir yuz uch kilojal energiya ajralgani aytilmoqda massasi noma'lum o'shaning uchun kilojaol aytilganligi uchun bir gramm oqsildan o'n yetti butun o'ndan olti kilojal energiya hosil bo'ladi bir gramm yog'dan esa o'ttiz sakkiz butun o'ndan to'qqiz kilojawl energiya hosil bo'ladi demak uni qiymatini o'ttiz sakkiz k deb belgilaymiz chunki bu yerda yog'ning massasi k gramm va bir gam yog'dan o'ttiz sakkiz butun to'qqiz kilojoll eneriya chiqsa iks gram yog'dan esa o'ttiz sakkiz butun o'ndan to'qqiz hosildan ham o'n yetti butun o'ndan olti k kilojor energiya ajralib chiqadi endi uglevoddan esa o'n yetti butun olti kilojor energiya chiqadi uglevodning bir grammidan bizda esa uglevodning qiymati ikki k plyus yigirma grammni tashkil qilmoqda mana biz mahsulotlarning umumiy energiyasini mana shunday ko'rinishda belgilab oldik endi yozamiz bu yerda uglevodning e... osilning energiyasi o'n yetti butun o'ndan olti ik kilojol yog'ning energiyasi o'ttiz sakkiz butun o'nda to'qqiz ik kilojol -ja uglevodning energiyasi esa o'n yetti butun o'nda oltini ikki -e kga ko'paytiramiz qavsni ochish uchun shunda o'ttiz besh butun ikki ik kelib chiqdi ya'ni biz mana buni ko'paytirdik endi o'n yetti butun o'ndan oltini yigirmaga ham ko'paytiramiz demak o'n yetti butun o'ndan oltini yigirmaga ko'paytirsak uch yuz ellik ikki bo'ladi teng umumiy energiya miqdori uch ming bir yuz uch kilozan tashkil qiladi mana mana shunday ko'rinishdagi bizda tenglama hosil bo'ldi endi bu yerda ham teng noma'lumlarni bir tomonga ma'lumlarni esa boshqa bir tomonga o'tkazishimiz kerak bo'ladi masalan uch ming bir yuz uch tomonga biz uch yuz ellikni o'tkazamiz uch yuz ellik musbat ishora bilan turibdi tenglamani bu tomoniga esa manfiy ishora bilan o'tadi yani bu tomondagi noma'lumlarni birlashtirib yozamiz o'n yetti butun o'ndan olti iks demak oqsildan o'ttiz sakkiz butun o'ndan to'qqiz kilojol yog'dan o'ttiz besh butun o'nda ikki uglevoddan shunda umumiy to'qson bir butun yetti x hosil bo'ldi to'qson bir butun yetti x teng bo'ladi demak uch ming bir yuz uchdan ayiramiz uch yuz ellik ikkini ikki ming yetti yuz ellik bir bo'ladi iksni topish uchun esa mana shu ikki ming yetti yuz ellik birni bo'lib yuboramiz to'qson bir butun yettiga demak bizda xning qiymati o'ttiz chiqdi biz x deb nimalarni belgilagan edik biz x deb oqsilni miqdorini belgilagan edik demak oqsilni miqdori o'ttiz gramm bo'ladi yog'ni miqdori ham x deb belgilagan u ham o'ttiz gramm bo'ladi uglevodni miqdori mana shu ikkalasidan ya'ni oqsil va yog'dan oltmishdan ko'ra yigirma gramm ko'proq bo'lsa sakson gramm bo'ladi uglevodni massasi endi bizdan so'ralayotgan narsa masala shartida yog'dan ajralgan energiyani toping va uni kilokaloriyadan toping debso' aytilmoqda ertalabki nonushtada o'ttiz gramm yog' iste'mol qilingan va bir gramm yog'dan to'qqiz butun uch kilokaloriya energiya chiqsa o'ttiz gramm yog'dan ikki yuz yetmish to'qqiz kilo energiya hosil bo'lgan to'g'ri javob demak s variant bo'ladi uchinchi masala jo'rabekning organizmi bir kun davomida uch ming besh yuz kilokaloriya energiya sarfladi agar jo'rabekning vazni sakson kilogram bo'lsa ovqat hazm qilishga va bir kecha kunduzdagi bajarilgan ishga sarflangan energiya miqdorini kilokaloriyada aniqlanelmoqda bizda asosiy moddalar almashinuviga ko'ra bir kilogram tana vazni uchun bir kun davomida yigirma to'rt kilokaloriya energiya sarflanadi ya'ni bir kilogram tana vazni miz har doim asosiy almashinuv uchun ya'ni bu asosiy almashinuv degani ovqat hazm qilish va ish bajarishdan tashqari tanamizdagi hujayralardagi tiriklikni ta'minlab turish uchun ketadigan energiya bu ovqat hazm qilish va bir kecha kundzdagi bajaradigan energiya emas bu insondagi doimiy sarflanib turadigan energiya bir kilogramm vazn uchun bekzod jo'rabekning vazni esa sakson kilogram tashkil etar ekan demak biz sakson kilogramm insonning bir kecha kunduzdagi asosiy almashinuviga qancha energiya ketishini aniqlab olamiz demak bir ming to'qqiz yuz yigirma kilokaloriya energiya sarflanar ekan va bizda esa jo'rabekning bir kun davomida iste'mol qilgan ozuqasidan ajralgan energiya uch ming besh yuz kilokaloriya bo'lgan shu energiyadan asosiy almashinuv energiyasini ayirib tashlasak qolgan energiya bu bir kecha kunduzdagi o'sha ovqat hazm qilish yoki bo'lmasa bir kecha kunuzdag ish bajarishga va boshqa jarayonlar uchun sarflangan energiya bo'ladi bu bir ming besh yuz sakson kilo kaloriyani tashkil qiladi to'g'ri javob demak a variant to'rtinchi masala nozumaning bir kun davomida iste'mol qilgan ozuqasi tarkibida bir yuz ellik gramm oqsil uglevodning massasidan u uch marta kam ya'ni bir yuz ellik gramm oqsil yegan u esa uglevoddan uch marta kam bo'lgan demak uglevod oqsilga qaraganda uch marta ko'p va yog'ning massasidan esa bir butun yigirma besh marta yuzdan yigirma besh marta ko'p bo'lsa nozumaning tana haroratini doimiyligini saqlash uchun qancha energiya sarflangan demak nozumada bir kunda iste'mol qilgan ovqatida oqsilning massasi bir yuz ellik gramm ekan uglevod esa ulardan uch marta ko'p chunki oqsil uglevoddan qaraganda uch marta kam bo'lsa uglevodni massasini topib olamiz uglevodni massasi to'rt yuz ellik gramm ekan bu uglevodni massasi demak yog'ni massasidan esa bir butun yigirma besh marta ko'p demak oqsilning massasi bir yuz ellik yog'ni massasidan bir butun yigirma besh marta ko'p ekan demak bir yuz ellikni bir butun yigirma beshga bo'lamiz demak brizilik... bir yuz yigirma gramm bu nimani massasi yog'ning massasi endi energiyalarni topamiz nozima bir yuz ellik gramm oqsil yegan to'rt yuz ellik gramm uglevod yegan ularni ikkalasini qo'shib umumiy chiqqan ma massani to'rt butun birga ko'paytiramiz ya'ni uglevoddan ham oqsildan ham bir xil energiya ajralib chiqadi demak ikki ming to'rt yuz oltmish kilokaloriya ekan bu uglevod va oqsilni energiyasi endi yog'nin energiyasi topamiz yog'ning massasi bir yuz yigirma gramm uni ko'paytiramiz to'qqiz butun o'nda uchga shunda yog'ning energiyasi kelib chiqadi demak bir ming bir yuz o'n olti kilokaloriya ekan bu yog'dan hosil bo'lgan energiyaning miqdori endi umumiy energiyani topib olamiz ikkala energiyani qo'shadigan bo'lsak bizda umumiy energiya uch ming besh yuzi yetmish olti kilokaloriya bu oqsildan yog'dan uglevoddan hosil bo'lgan energiya bizda umumiy energiyamizning uchdan bir qismi doimo tana haroratini doimiyligini sarflash ya'ni saqlash uchun ketadi shuni uchga bo'lib yuboramiz umumiy energiya bir ming bir yuz to'qson ikki kilo kaloriya ekan bu bir kundagi tana haroratini saqlash uchun ketadigan energiya miqdori to'g'ri javob a variant beshinchi masala alisherning ovqati tarkibida oqsilning miktarı, miqdori yog' miqdoridan ko'ra bir yarim marta kam yog'dan ajralgan energiya uglevodni energiyasidan sakkiz yuz ellik ikki kilokaloriyaga kam va ovqatdan ajralgan umumiy energiya miqdori uch ming to'rt yuz o'n ikki kilokaloriyaga teng bo'lsa alisherning ovqatidagi oqsil massasini aniqlang demak bu yerda masala shartida qaysi mahsulotning qancha grammdan iste'mol qilinganligi aytilmoqda aytilmayapti demak biz buni bilmaymiz xuddi yuqoridagi masalalar kabi biz bularni noma'lumlar bilan belgilab olamiz demak bir kunda qancha oqsil yegilgani noma'lum lekin lekin bizga bir narsa aytilyaptiki oqsilning miqdori yog'dan ko'ra bir yarim marta kam shuning uchun osilning massasini biz x gramm deb qabul qilsak yog'ni massasi undanda ko'ra bir yarim marta ko'proq bo'ladi ya'ni oqsildan bir yarim marta ko'proq shunda yog'ni massasi bir yarim x gram bo'ladi endi uglevodni massasi haqida umuman gap so'z yo'q bu yerda masala shartida bironta ma'lumot aytilmayapti shuning uchun uglevod massasini bilmaymiz endi energiyasini hisoblaymiz ho'p masalada aytilyaptiki demak osilni massasi aniq uni energiyasini topish uchun to'rt butun bir gramm ya'ni to'rt butun bir kilokaloriya chiqadi bir gramm oqsillar x gramm ohsildan esa to'rt butun o'nda kilokaloriya energiya chiqadi bu hosilni energiyasi yog'danchi yog'ning massasi 1.5 x shuni e, to'qqiz ga ko'paytirsak yog'ning energiyasi kelib chiqadi Xo'p, uglevodni energiyasi. uglevodning energiyasi mana shu yog'ning energiyasidan ya'ni 1.5 x ko'paygan to'qqiz bu yog'ning energiyasi mana shu yog'ning energiyasi uglevod uning energiyasidan ko'ra sakkiz yuz ellik ikki kilokaloriyaga kam mana yog'dan ajralgan energiya uglevoddan ajralgan energiyadan sakkiz yuz ellik kilokaloriyaga kam degani uchun demak uglevodni energiyasi yog'ning energiyasiga sakkiz yuz ellik ikkini qo'shsak uglevodni energiyasi kelib chiqadi va umumiy energiya miqdori bizda uch ming to'rt yuz o'n ikki kilokaloriyani tashkil qilmoqda endi tenglamamizni bitta ko'rinishga keltirib yozib olamiz oqsildan to'rt butun o'nda bir x energiya chiqdi yog'dan esa o'n uch butun to'qson besh yuzda to'qson besh ex uglevoddan esa xuddi shunaqa o'n uch butun yuzda to'qson besh xs ya'ni biz bir yarimni to'qqiz butun uchga ko'paytirsak mana shu o'n uch butun to'qson besh kelib chiqdi plyus sakkiz yuz ellik ikki bu mana shu umumiy energiya uch ming to'rt yuz o'n ikkiga teng bo'ladi endi kslarni barchasini qo'shib olamiz shunda bizda kelib chiqadigan qiymat 32 x teng bo'ladi 3412 dan 852 ni ayiramiz 3000, demak 32 x teng bo'ladi 3412 852 ni ayirsak 2560 kelib chiqadi 2560 ni 32 ga bo'lib yuboramiz javob sakson demak biz x qiymat bilan oqsilni belgilagan edik oqsilni massasi sakson gramm bo'ldi yog'ni massasi esa undan ko'ra bir yarim marta ko'p demak saksonni bir yuz yigirmakki saksonni bir yarimga ko'paytirsa bir yuz yigirma chiqadi bizda nima so'ralgan ovqat tarkibidagi osilni massasi oqsilni massasi sakson gramm tashkil qiladi to'g'ri javob a variant bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat yana bunday ko'proq masalalarni ko'rishni istasangiz kanalimizga obuna bo'ling